Chingiz bo'lmasa sen sardor Mana bo'lmasding sardor. shunday, mana shunday, mana shunday. Chingiz bo'lmasa sen sardor bo'lmasding Menga qara, sardor degan nom bo'lmasdi lubboy TikTok'da. inson, menga qara, lubboy inson o'zi harakat qilmasa, kelib turib kutidan tepib, kutidan ursa ham foydasi yo'q. Chingiz bo'lmasa TikTok'da sardor Menga qara, bo'lmasdi. Gapim to'g'rimi yo noto'g'rimi? gapimni eshit. Chingiz, Chingizni borib Chingiz ozib urib bo'lar. sochlarini olib, Chingiz soqollarini meni olib kelganda ustozim sen bo'lar. paxta qo'yib video qilding. O'shandan Chingiz, keyin men senga paxta qo'yib emas, men auditoriya qozonim ko'paygin. aytaman. Gapimni Tanur. eshitib, paxtani achkoni silar qilasizlar. Meni realni do'stim bo'lgan u, o'lgunimcha do'stim bo'ladi u bola. Ne Meni orqasidan ustozim gap bo'ladi. qo'yıyorsun? Meni ustozim bo'ladi u bola. Tushunyapsanmi? Gapimni yaxshilab eshit. Hassaga tayanib qolgan paytim ham, uxlayotgan paytim ham, tur Sardor, Amirxon keldi desa, shunday chiqib TikTokda sikib qo'yaveraman. Chingiz podpiski tashlagan Qo'yma. manga. 1 yil. Xohlasang 2 yil. Xohlasang 3 yil. Men esingida rekord qo'ygan odamman. 60 000 odam bilan efirda o'tirganman. Meni rekordimni qaysi biring yangilasen, izidan o'shani yangilamasam, otamni bolasi emasman. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar. Amirxon bo'lasanmi, Moshiningni olib chiqib Umirxon yoqib bo'lasanmi, qo'rasanmi? Temirxon bo'lasanmi? Moshiningni olib chiqib yoqib qo'rasan. Sen 70 000 rekord qo'ysang, men 80 000 rekord keyin izidan qo'yaman. 100 000 rekord qo'ysang, izidan 200 000 rekord men qo'yaman. Meni Ha, qo'limdan hali keladi. e'tibor qilganim İkinci yo'q. o'rinda, Quruq tutak. mana shu esingida ikkinchi o'rinda Sampa turadi. 52 000 odam bilan efirda o'tirgan, jivoy o'zim ko'rganman. Birinchi o'rinda men turaman, o'rta Osiyo bo'yicha. Globalda desang ham bo'laveradi. Yusufda, ana Nasib. Arab balada efirda o'tirgan, bundan ko'p. Undan boshqa odam efirda odam o'tirmagan. 60 000 Sardor. odam rekord qo'yganman. Senga Sardor. shartim yo'q. Kuchay, bir oy emas, Sardor, 2 oy. eskiz gapim. Senga gapim yo'q. Vaqtimni olding.